Tog'alar, mana bu avtopilot, mana bu ham avtopilot. Taksi bilan taksi, Google'ki. Unaqalar charchamadi, kechasidan yurdi, shofir yo'qdida. Soat 2 bo'ldi. Surishda yomon haydadi, lekin hozir ko'rsataman sizlarga. Voy voy voy, mana shofir yo'qdi. Qaydan hech nima ko'rinmadi. Короче, uda сиденье cha qiyshayib turibdi. Kim qancha yurdi kechasi? Короче, kechasi bo'lsa, bir sekund. Agar kechasi bo'lsa, ishlasangiz yoki yursangiz shaharda ko'rasizlar, taksi qolmadi почти. Faqat ana shunda kechasi 24 soat ishladi unaqalar. Mana bo'pti. Kim qancha, hozir ko'rsataman yana. Charchamidi bular? Yurdi aylanib. Короче, to'rt tomoni kamera, tepasida kamera, hamma joy. Man sizlarga bir ishiqda minib ko'rsataman man sizlarga buni. Приложение si bor, Waymo degan. Mana oti yozilgan mana bunaqa. Waymo dedi. Bular avval qo'rqoq edi, haydash bilmaydi. Sal tiqilsangiz yo'lga, buni qaranglar, qara qara. Mana gapimga isbot. Ko'ryapsizlarmi? 3 ta turibdi mana. 1, 2, 3 ta turibdi. Bitta bitta turibdi. Buni orqasi, mana arqamda edim, qayerdadir qolib ketdi yana. Kelayotdi, ikkitasi kelayotdi. Sal oldiga tiqilsangiz yo'l beraydi. Hozir yomon haydayotgan bo'lgan, ishonmaysizlar, ikkinchi полоса dan tiqilib, qisilib, yo'l so'rab поворотник yoqadi-yu, lekin yomon qisilib, нагло haydayotgan bo'lgan, yomon наглый bo'lgan. Avval qo'rqaydi, haydolmaydi. Hozir ana искусственный интеллект вообще rivojlanib ketyaptiki, yomon умный bo'lgan hozir. Oldingizda tiqilmoqchi bo'lsa, bitta gaz bosadi, shunday oldingizga kirib oladi. Vo, unaqa. Bu yana bu сука lar, qaranglar, svetofor mana o'ngga burilyapti, bir полоса kalbasa bo'lib turgan, ha. Hamma o'ngga burilayotgan. Очередь kelgan bo'lsa biron qaysini, ikkinchisi ham o'zini jo'rasiga yo'l beradi. Ikkinchisi ikkinchi полоса dan haydab keladi, o'zini jo'rasini ko'radi. Shunday o'rlay tiqilib ketadi. Unaqalar bir-biriga shunaqa yo'l beradi. Va unaqa yomon ketyapti lekin. Bu Google'dan chiqqan, Google kompaniyasiniki. Yomon ketyapti lekin, yomon hamma joy bosib olgan. Hozir shaharda hozircha men yashayotgan rayon hali kelmagan, lekin ko'p joylar bosib olibdi.